for all these years I've been like a wife. Men yillar davomida xotin, ona, kelin edim. Yaxshi uy bekasi bo'ldim va bu huquqshunoslikka o'qib diplom olishim va ko'p yillar faoliyat qilishim ortidan bolalarimni tarbiyalash uchun ishimdan voz kechganimdan so'ng yuz berdi. Giving it up to raise my children. But after ammo pishir kuydirdan keyin xuddi mana hozir Shalini kim? Shalini oshpaz. Shalini dasturxonni qoyilmaqom qilib yuboradi, deyilayotgandik edi go'yo. Karantin boshlanar ekan, men ovqat tayyorlash usullari haqidagi kitoblarimni changini tozalab, o'rgana boshladim. Bu vaqt ichida oilam uchun ham juda ko'p yeguliklar pishirdim va oilam ham maza qilib tanovul qilardi. Keyin turmush o'rtog'im fikr berib qoldi. Nima uchun bu shodlikni boshqalar bilan bo'lishmaysan deb. Men kichik taomnoma tuzib, do'stlarimga yo'lladim. Ular juda yaxshi qarshi olishdi. Mana qanday qilib boshlandi bu. Ko'z tegmasin, hozir ishim ancha kengaydi. Hammasi kichik qadamlar tashlashga bog'liq. Bir tashladingizmi? Keyin oxiri bo'lmaydi.